YouTube'dagi o'sha cringe trendlarga baho beramiz. Pau, sani ko'zlaring xunuk. Rostdanmi? Shunaqa ko'zingdan rasmini qo'yasizlar, keyin sani ko'ting xunuk desa, ko'tinglarni ham rasmga olib qo'yasizlarmi? Bombastic side eye, criminal offensive side Daraxt ekanmiz. Tavba qildim, buni nima keragi bor edi endi asab qilib. Tavba! Nechta odammiz esa shuncha daraxt ekish kerak ekan. Vale, internetda emas, boshqa joyda ekiladi daraxtlarni. Yana nima emish? O, 2016-yildagi qizlar jonidan to'yib video yasab qo'yishiga o'ylaymi, tavba. O'lgisi kelganmishda, yashamoqchi emas ekanda, bor yo'qol video yasab nima qilasan, unda yoshingni qara, tavba. Oh, stress. Oh my God, stress. Oh my God.